Lekin bitta kamchiligingiz bor. Aytaymi nima? Ayting. Qarang. Keling, men sizni tushuntiraman. Ha. Oshiq-moshiq mana bu yerda turardi oldin. Ha. Hozir yo'q oshiq-moshiq. To'g'rimi? Aha. Men o'zimni uyimda oshiq-moshiqga qarab tashqariga ichkariga ochishini podsoznaniya ketadi-ku miyada. Buni qo'ramanda oshiq-moshiq bu yerda yo'q, demak nari yotaman-da. Bu tashqariga ochilar ekan tortyapman-da. Uydagi oshiq-moshiqlarni qatga ochilib yopilishini o'rganib olmagunimcha hamma xatoga yo'l qo'yyapti. Ha. Tushuntira oldimmi? Kelgan mehmonlar qatga ochilishi. Kelgan mehmon har doim ili oldinga ili orqaga deyapti, chunki oshiq-moshiqga o'rganib qolgan. Faqat yashaydigan odam biladi. Ha, faqat yashaydigan odam bo'ladi. Bu skritligi shundagi oshiq-moshiq ichida. Lekin zo'r. Skrit eshikni hamma anaqa prikol mashinada yo'q. Ha, boshda qiynaldim men. Uyda yashayapman, eshikni oldigami, ochiq orqagami? Hamma xonada har xil-ku. Mebelni joylashuviga qarab qo'yib bergansiz. Shunaqa, aka. Zo'r, lekin menga yoqdi lekin. Sizga yoqqanmi, signalni shu. Baraka topinglar, aka. Alloh rozi bo'lsin. Mazza qilganmiz. Premium eshikli kerak bo'lsa, Premium Doors'ga murojaat qilasiz, Sherst aka.